Man erimni oldilarida. Qo'llaring abjirligini qara. Qaynonamni oldilarida. Ay, kuydan to'g'rimisiz kelin, bu ko'ziga qara, ne? Ovqatni tuzi past balandligini qo'lda o'lchaysan-da. Конечно, o'rganib ketganman de. Necha tuzi kam, ozroq qo'shingchi. А так нормально. Kim ichadi endi buni? Kelin salom qilishga ham yoraverar ekansan. Odam turgisi kelib ketdi-yu. Voy, xush kelibsizlar, kelin, tez kelin salom. Pardon, yaxshimisizlar? Pardon. Xush kelibsizlar. Kelinim hindda hoki payla olyapti. Tur, befarosat, tur. Kelinglar, kelinglar. Zebo, KFC заказ qilaylik. Давай! Как раз KFCdagi shef burgerga 40% chegirma bor. Yandex Go ilovasi orqali nafaqat KFCdan, balki boshqa ko'plab sevimli restoranlarimiz Fedap, Maxway,